Hammaga salom do'stlar. Bugungi videoda biza vlog. Let's go. Biz mana atmosferani qaranglar, o'rtoqlar. Вообще bo'lgan. Hozmashda neft yo'q, mashal bilan paxtakor o'ynaydi. Shot nechi bo'ladi? Said Azam Superligada. 2-1 bo'lsa kerak. Men Superligada. Men 2-1 bo'ladi deb o'ylayman. Men polani lekin juda ham zo'r qo'yib. Hozir 2 soatlardan keyin boshlanadi o'yin. Hozir mashta tepasida o'tiramiz, o'yinni tomosha qilib. Pastidan ham ko'rsaman hozir. Mana pastki atmosfera. O'rtoqlar, imini sizlar uchun biz mashq qilamiz. Like bosib obuna bo'lish esdan chiqmasin. Hozir sizlar bilan 2 soatdan keyin ko'rishamiz. Let's go. Mana bu poli. Hozir 2 soatdan keyin bu yerda o'yin bo'ladi. Biz uchun Paxtakor bilan nima edi? Mashal. Bu 3-1 da otishdi. Men 2-1. Kimniki to'g'ri ekan? bilmasam, endi ko'ramiz shuni. Let's go. Like bosib qo'yinglar. Hozir biz stadiondan chiqib ketamiz, Said Azam bilan. Mana orqamizda stadion. Hozir o'yin boshlanishiga yaqin kelamiz. Like bosib obuna bo'lish esdan chiqmasin. Hozir biz o'rtoqlar stadionga keldik. O'rtoqlar Superliga. Mashal Paxtakor. Mana o'rtoqlar biz stadionga kelib oldik. Sal kech qoldik. Mana hozir Mashal bilan Paxtakor o'ynaydi. Menimcha Paxtakor 2-1 ga yutsa kerak. U 3-1 deydi. Men 2-1 deyman. Mana o'rtoqlar o'yin boshlandi. Boshlandi. Mana boshlanib ketdi. Mana biz tayyorgarlik. 3-1 bo'ladi o'rtoqlar bu o'yin. 3-1. Men 2-1 deyman. Точно ko'ryapti. 3-1 bo'ladi. Paxtakor urdi. Bruno. Oy. O'sha hozir boshlanishiga endi 3 minut bo'lgandir. O'sha gol. Nima bu? Paxtakor. Juda ham zo'r bo'lyapti o'yin. Bruno o'sha like bosib obuna bo'lish esdan chiqmasin. Biz joylashib oldik. Narsalar bilan suvlar ketadi-yu o'yinda. Like bosib obuna bo'lish esdan chiqmasin. Mashal futbolchisiga nimadir bo'ldi. Doktorlar ham keldi anta. Tuzimkan ahvoli. Said Azam 3-1 точно. O'zi boshlanishidan o'zi Bruno qilardi-yu. 5-4 daqiqada. 3 menimcha. Endi boshlandi-yu. O'rtoqlar dahshatga tortdi o'yin. Voy! Ne gol! Вообще-yu. Niko. Topdi o'zini. Uglavoy ketdi. Uglavoy. Uglavoy gol urarmikan? Gol uradimi? Menimcha yo'q. Yo, pas berib. Давай. Voy. Давай. Voy, yo, gol. Yo, защитный. Nima bu защитный? Mashal защитный. Voy, nima bu? Abduqodir Husanovmi? Voy, Antoqchum. Naryoqda hujum. Ayo, bol tugadi.
Video yo'q. Voy, o'rtoqlar. Ikkinchi gol. Voy, 2-0. Voy, o'rtoqlar, nima bu? Voy, ikkinchi gol уже. Hali men videoga endi yoqdim. Shunda endi yoqishni gol tixordi. Paxtakor. Nimadir bo'ldi Paxtakor futbolchisiga. Nimadir bo'ldi. Suv ichayapti. Ayo. Xatga. Yo'q, men ne qarayapman? Suv ichayotgan. Voy. Normalniymkan? Tizzasiga nimadir bo'lgan. Voy. Lekin yaxshi o'yin bo'lyapti. Paxtakor 2-0. Mashal nima bu? Like bosib qo'yinglar. Shtrafni qoldi o'rtoqlar. Voy. Ya. Voy. Voy, zashni nima bu? Golmi? Ya. Gol. Nima bo'ldi? Voy, penalti. Mas. Aha, penalti. Penalti Penalti o'rtoqlar. Penalti. Cho'g'ri hisob bo'lishi mumkin. Voy. Gol yoki yo'q. Gol. Voy, men iltimos qaytar. Voy. O 2-1 bo'lishi mumkin shot. Qani, Penalti. varata gol. Varta. Yaxshi. Varata emas, anaqa nimada shtanka darvoza ustuni. Naryodagi darvoza ustuni tekkizdi ana. Darvoza ustuniga tegib to'p qaytdi. Penaltidan gol nima bu? Qara. Nima bu penaltidan? Shtanka. Voy. Ayo, o'rtoqlar yomon dahshat hujum qilyapti Paxtakor. Mashal penaltidan uramadi. Paxtakor 2 ta gol urdi. Bu natija birinchi taym o'ziga. Voy. 2 ta gol nima bu? Hali birinchi taym tugamadi. Like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Biz mana shunaqa atmosferada mazza qilib o'tiramiz. O'rtoqlar, birinchi taymga 1 minut qo'shib berdi. Endi hozir 1 minutda nima bo'lar ekan? Shot o'sha qoladimi yoki o'zgaradimi? Oxirgi hujum Paxtakor. Ha. Biz mazza qilib mana shu. yeb o'tiramiz narsalarimizni. Ana Paxtakor futbolchilari. Ana kamera. Super ligada bu. Bu tepada ham bor, mana ustida kamera turibdi. Biz videoda o'tiramiz. Mashta jahon chempionati bo'lsa, mazza qilardik. Bu o'yin tugadi. Ikkinchi taym 15 daqiqadan keyin boshlanadi. Biz o'sha hozir ikkinchi taym tugadi. To'liga mana kirdik. Mana o'sha futbolchilar original kaptoga va biz qattamiz futbolni stadionni ichidamiz. Superliga. Voy. Kapton qaradi. Voy. Воздушный kapton. Ikkinchi taym tugadi.